bor e'tiborlarini chiroyli futbolga, mazmunli o'yinga, muxlislarni quvontirishga qaratgan. Sug'diyonada ham deyarli shunday ligada qolish uchun Sug'diyona 21 ta o'yindan 6 tasini yutdi, 5 ta durang 10 ta mag'lubiyat, 27 ta gol. 12-oktyabr sanasida start olgan edi. Sug'diyona maydonda 4-3-3 taktik sxemada o'ynaydi. Boshqa uch hujumkorlikni yaxshi ko'radi, ayniqsa o'z maydonida kechadigan uchrashuvlarda. Mehmonlar Andijon jamoasichi. Ular ham hujumkor futbol talabdori, 4-3-3 taktik sxema, deyarli bir xil ko'rinish va jamoa hujum chizig'idagi asosiy futbol. Rustam Chorivga Aleksandr Borov va Akmal G'iyosovlar yordam bermoqda. O'yinga start berildi. Eplan Nurjanov zaxira hakami, var hakami Ravshan Abuvohidov, uning yordamchisi Shohnur Yo'ldoshev, nazoratchi Alik Dachev, komissar Diyor Xotamqulov. Ko'ramiz. Abdug'aniyev kanotga to'pni oshirib beryapti. Ana endi ichkariga uzatma amalga oshirildi. Mana imkoniyat. Azimovda Sardor orqaga zarba darvozaga noaniqroq ketdi. Sizda turgan Ilhom Abdug'aniyev zarba berdi. Noaniqroq ketdi. Doriyev kurashdi. Darvozabon kichik xatoga yo'l qo'ydi. Doriyev to'pni qayta egalladi, sherigiga yetkazdi. Mana bu urinish himoyadan juda tez chiqib ketdi. Ulamov bu tomonga Xibayga to'pni yetkazdi. Rubin orqaroqqa to'pni qaytardi. Bu yerda oqlar. Abdulloh Omonullayev to'pni egalladi, sherigiga yetkazdi. Bu vaziyatda Alisher Salimovning boshlagan hujumi. Doriyev jarima maydonchasiga yetib keldi. Qarshida himoyachi aldamchi harakatlar. Aldab o'tdi. Gol urdi. Doriyev hisobni ochdi. Sug'diyona oldinga chiqib oldi o'yinning 13-chi daqiqasida. Mana shunday xotirjam golni nishonlayapti va hammasini aql bilan amalga oshirdi. Mana ko'ramiz. Salimovning zarbasidan keyin rikoshet yordamida to'p Doriyevga keldi. U to'xtatib oldi. Mana shu joyda zarbaga tayyorgarlik ko'rdi va himoyachini aldadi, keyin tepdi. O'rtada turgan himoyachi darvozabonni ko'rish imkoniyatlarini biroz pasaytirdi, ya'ni darvozabon abzorni biroz to'sib qo'ydi. Menimcha. Ha. Va natijada Doriyev mukammal zarbani amalga oshira oldi. Mamat Kazin darvozabonni biroz to'sib qo'ydi. Va Andijon himoyasida hozir Ilhom Alijonov xatoga yo'l qo'ydi. Ya'ni Doriyevni to'xtatib qola olmadi. Chempionatni qizdirib berdi. Chempionlik kurashiga eng katta ta'sir qilgan jamoalardan biri Andijon. Va ulardan biri Sug'diyona ham. Sug'diyona nima uchun orqaroqda jadvalda, nima uchun ligada hozir to'g'ridan to'g'ri zarba aniq bordi. Qahramonov orqaroqqa yetkazib berdi. Lekin ochiq futbol ko'rish yoqimli. Lakuch darvozabonni qo'liga tashlab berdi. Navbuxorni qiyin o'yinda mag'lub etdi. Finalga chiqdi. Zarba! Xullas, bir-biridan qiziqarli uchrashuvlar hali oldinda. Mana bu uchrashuvda esa tomonlar gol urish payida Sug'diyonaning hujumi berib o'ynashga xalaqit qiladi bu kartochkani. Kimdir xo'p, unda toza o'ynasi deyishingiz mumkin. Kartochkalarning yarimidir, ko'pidir, hozir yaxshi vaziyat, zarba bilan tugadi, noaniqroq ketdi. Va zarba berdi. Qarang, so'nggi hujumchi pas. Ikkinchi kartochka qizilga aylanadi. Xibay, qarang, to'pni egalladi, pas beradi hozir. Oltin pas bu. Abdug'aniyev zarba. Noaniq bu o'yinda tub burilish yasasini ko'ring. Markazda zo'r o'yinchi zo'r pas bera oladi, zo'r gol urishdan tashqari. Abdug'aniyev zo'r tepa olmadi. Birga Sug'diyona himoyaga yotib olgani yo'q. Navbatdagi hujum mezbonlaridan Qahramonov. Bunaqa oddiy uzatma o'tib ketmasa kerak, yerlatib berilgan. Mana bu Arvilazining harakati yaxshi bo'ldi. Xibay qarshi himoyachi aylanib oldi. Oldinga yurish qilishda davom etyapti. Himoyachilarni chalg'itdi, ichkariga to'p uzatdi. Hakam penalti nuqtasini ko'rsatdi. Andijon penalti ishladi. Oripov raqibni yiqitdi deb topyapti. Rustam Choriyev. Hozirgina maydonga tushgan futbolchi jamoasi uchun muhim pallada penalti ishlab bermoqda. Abdurahmon Komilov bu vaziyatni ko'rayotgandir, taklif qilmagandir. Hop, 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 hop. Oyoqlar qayerda? Oldinroqga ruxsat berildi. Xibay juda chiroyli gol urdi. Qoyil.
Ana o'ziga bo'lgan ishonch. Barobar hisob tenglashdi. Ana endi 12 daqiqa jang. Boshlandi. Sudiyona hujumda zarba darvozaga aniq bordi lekin kuchsiz. Qahramonov tepdi. Yaxshi o'ynadi Argelazi to'pni egalladi. O'rtaga tashlab berdi Xibay. Ulgurdi sherigiga o'tkazishga. Komilov boy berdi. Yana qo'pollik. Kimdir qizil oladi hozir. Mana. Aytdim-ku shuncha sariqdan keyin kimdir qizil olishi aniq edi. Faqat qaysi daqiqada olishi noma'lum edi. Avval uchov o'qlantirilyapti va maydondan haydaldi. Ikkinchi sariq kartochka qizilga aylandi. İkinci sarı kızıl Marko Kalakuç bu oyun olgan oyuncular hakkında karar koşuyor. Ana. Futbolcu bir hıl vaxta diyarını düşkendi ketmeket. Uzatma Arvilazi'den yakşı vaziyet zarba gol! Gol dostlar! Andijon gol uru yaptı. Mana sizge men maqtagan Farhod Sohibjonov. O'z vaqtini kutdi va katta sahnaga chiqdi. Kerak paytda o'zi hujumni rivojlanishi bir jamoaga ta'sir qilyapti. Yana himoya markazida Kalakuchni yo'qligi. Mana qarang, sapchidi yerga. O'x, zo'r tepdi. Dahshat. Mana qarang, bosh bilan to'pni yetkazib beryapti sheriga. Sohibjonovga yerga tushib sapchigan to'pni juda chiroyli Salimov yukarıdan kurtardı. Zarba! Darvozabon topni chiziqdan qaytardi. Oh, Igor Litovka hozir jamoadoshlardan qutlovlarni qabul qilib olyapti. Mana sizga. Saudiyona endi topni markazga ko'chirdi. Qanotdan yurish qiladi. Kimish to'p maydon tashqarisiga chiqdi. Hakam ko'rayotgan monitorda biz ko'ra olmaymiz endi bu vaziyatni. Hakamlarning qarorini kutamiz. Mana bu vaziyatni ko'ramiz. Salimov. Butsasini tagi oyoqqa tegdimi yo'qmi Salimov? Tekkanda menimcha bo'lganmi yo'qmi deb hakam ko'rdi va bo'lgan deb hisoblab qizil beryapti Sohibjonovga to'g'ridan to'g'ri. Endi so'nggi daqiqa faqat bunisi keyingi o'yinda Sohibjonov yordam bera olmaydi. Andijon jamoasiga mana shu tomondan minus, lekin bu yo'qiga deyarli o'yin ham tugadi. Xo'sh. Ichkariga uzatma, himoyachi qaytardi, Doriyev sakradi, to'p qaytdi, yana hujum, to'p yuqoridan oshirildi, hujumning ikkinchi to'lqini, yiqilgan futbolchi bor. Hakam burchak zarbasini ko'rsatdi. Ha, Sudiyonadan 10 kishi darvozabon ham keldi. To'p yuqoridan yetkazildi. Havoda kurash davom etdi. Abdullayev zarba berdi. Yana zarba. To'p qo'lga tegdimi deb hakamga ishora qilishyapti futbolchilar. Mana shunday dramaga aylanib ketdi va mana bu zarba qana. To'p qayrildi, mana qarang, to'p ko'tarilyapti. Hujumi davom etadi. Abdumutalib. Yana uzatma. Bu yerda kim bor? Himoyachi bor. Va hakam o'yinni yakunlab berdi. Xushtagini chaldi. Do'stlar, Sudiyona Andijon 1-2.